Internetda asfalt, kafel, travertin, akfa, tunikafon va нержавейка baryerlarni ko'ramiz. Narx navosi nechi pul desak, справка so'raydi yoki личка ga yozing, plyus qoldiring, domkomdan ma'lumot olib keling degan narsalarni aytadi. Biz sizga to'liq ma'lumotni hozir tushuntirib o'tamiz narx navosi bilan va materiali bilan. Qaranglar. Стойка larimiz 0,7 dan yasaladi, ichlari hamma yo'g'i. Tepa trubamiz 0,9 qalinlikda bo'ladi. 2,5 ga 2,5 gold silverlarimiz ham 0,9 bo'ladi. Ichiga terilgan palmamiz 16 lik truba 0,7 dan bo'ladi. Narxlari 1 metri 550 ming so'mdan bo'ladi. Bu holatda ko'rinish bo'ladi. Katta стойка larimiz 480 ming so'mdan donasi. Siz buni xohishingizga qarab o'rnatasiz. Xohlasangiz hamma joyga o'rnatasiz, xohlasangiz oralatib o'rnatasiz. Bu narx navolarni ichiga olib kelib o'rnatish, vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Kimga ana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol ushbu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Нержавейка, zanglamas sifat, ishonchli xizmat doimo xizmatinglarda.